Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev bugun shuningdek yangi O'zbekiston bog'ida olib borilayotgan keng qamrovli bunyodkorlik jarayonlarini ham ko'zdan kechirdi. Yangi O'zbekistonning zamonaviy tarixida mega loyiha, yirik kompozitsion majmua. Yangi O'zbekiston bog'i tarixni, bugunni va istiqbolni o'zida ifoda etgan, ko'lami va mohiyati jihatdan keng qamrovga ega milliy va zamonaviy me'morchilikda yangi davrni boshlab bergan o'ziga xos loyiha. Bu yerda yaqin kelajakda aholining barcha qatlamini qamrab oladigan zamonaviy sharoitlar yaratiladi. Bunyodkorlik ishlariga 2000 dan ortiq quruvchilar, 200 dan ziyod texnikalar jalb qilingan. Ishlar uzluksiz 24 soat davom etmoqda. Dunyoning rivojlangan megapolis shaharlarini yashil hududlarsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Shu ma'noda Toshkent shahrida ham daraxtzorlar tashkil qilishni, hayot sifatini oshiradigan manbalardan unumli foydalanishni davrning o'zi taqozo etmoqda. Bunday bog'lar so'nggi yillarda ko'plab qurilishlar bo'layotgan poytaxt uchun ayniqsa muhim. Xabaringiz bor, 104 gektarlik maydonda yangi O'zbekiston bog'ini yaratish ishlari jadallik bilan ketmoqda. Bu yerdagi amaliy ishlar Prezidentimizning doimiy nazoratida. Xususan joriy yilning 1-mayida davlatimiz rahbari mazkur maydonda bo'lib, ilk bor o'zi ko'chat o'tkazgan va bu yerga yangi O'zbekiston bog'i deb nom berishni taklif qilgan edi. Ushbu tashabbus bu yerga kelgan parlament va hukumat a'zolari, Toshkent shahri jamoatchiligi, nuroniylar, ilm-fan va san'at vakillari, yoshlar tomonidan qo'llab-quvvatlangandi. Prezident Shavkat Mirziyoyev bugun yangi O'zbekiston bog'iga yana bir bor tashrif buyurdi. Yangi bog' nafaqat manzarasi, landshafti, balki mazmuni bilan ham alohida e'tiborga molik. Bog'ning umumiy ko'rinishi xuddi ulkan daraxtning 5ta shoxi shaklida bo'ladi. Bu harakatlar strategiyasining 5ta ustuvor yo'nalishini ham ifodalaydi. Bog'ni oddiy park emas, eng avvalo yuksak madaniyat va ma'naviyat maskaniga aylantirish maqsad qilingan. Mazkur bog'ni noyob manzarali daraxtlar bilan boyitish maqsadida hozirda bu yerda ko'chatlarning maxsus plantatsiyasi ham tashkil etilganki, bu o'z navbatida bog'ni tez va sifatli tarzda yashil maydonga aylantirish imkonini beradi. Bu yerda odamlar tabiat qo'ynida osuda dam oladigan so'lim hududlar yaratiladi. Kashtan, eman, chinor, lola, lipa bog'lari barpo etilib, noyob manzarali daraxtlar, butalar va gullar ekiladi. Sun'iy ko'l, sport maydonlari, bolalar o'yingohlari, favvoralar quriladi. Prezidentimiz ushbu majmuaning tarixiy, g'oyaviy ahamiyati xususida fikr bildirdi. Bu bog' O'zbekistonning yangi qiyofasini, ulkan salohiyatini, ko'p millatli xalqimizning jipsligi va ahilligini namoyon etadigan majmua bo'lish kerakligini alohida ta'kidladi. Mustaqilligimizning 30 yilligiga bag'ishlangan istiqlol majmuasi ham shu yerda barpo etiladi. Bu yerdagi har bir jihat uzoq va shonli tariximizning zalvorli xotiralarini yodga solishi. Ayniqsa, yoshlarning ma'naviy kamolotida ushbu majmua muhim o'ringa ega ekanligi alohida qayd etildi. Bog'ga kelgan har bir inson, jumladan chet ellik mehmonlar uchun ham bu yerda o'tmish va bugunni ifoda qiluvchi dalillar aks etishi lozim. Bu bog' loyihalash, dizaynni yaratish jihatidan milliy an'analarimizga xos, bugungi kunda dolzarb turgan mavzular, bu 5 muhim tashabbus, 3-chi renessans kabi tamoyillarga rioya qilingan holatda loyihasi ishlab chiqarilgan. Loyihani ishlab chiqarishda o'zbekistonlik mutaxassislar, chet ellik mutaxassislar bilan hamkorlikda ishlangan. Bog'imizning markaziy elementi hisoblangan, bu mustaqilligimizning 30 yilligiga bag'ishlangan, balandligi 60 metrdan ziyod bo'lgan stelladir. Bu inshoot metal konstruksiyadan iborat bo'lib, turli xil dekorativ elementlar, tariximiz, bugungi kundagi bizning jarayonlarni aks ettirgan holatda loyihalashtirilgan. Bundan tashqari 5000 kishiga mo'ljallangan ochiq amfiteatr qurilmoqda. Bugungi kunda qurilish obyektimizda 2000 dan ortiq ishchi xodim va 200 dan ortiq texnika ishlab kelmoqda. Bularning mavjudligi bizga qurilish ishlarini juda operativ tarzda olib borish imkoniyatini yaratib bermoqda. Bugungi kunda qilingan ishlar bu tashqi kommunikatsiya tarmoqlarini ulash ishlari amalga oshirilib bitkazildi va beton qoplamali yo'llarni o'tkazish tugatilib borilmoqda. Ikki yirik inshootimizni, bu stellani fundament qismi quyilib bitirilgan va metal konstruksiya ishlari boshlangan. 5000 kishilik amfiteatrda beton konstruksiyasi 70%ga bitkazildi. Davlatimiz rahbari tashrif davomida qurilish obyektini ko'zdan kechirdilar va qurilish ishlarini tashkil etish va amalga oshirish bo'yicha o'z tavsiyalarini berdilar. Birinchi sayin jumhur boshqarmamiz Mirziyoyevning bize bu ushbu yangi bog' majmuasi O'zbekiston mustaqilligining 30 yilligi arafasida prezident Mirziyoyev janobi oliylarining tashabbusi bilan barpo etilmoqda. Unda O'zbekistonning butun tarixi aks ettiriladi. Buning uchun O'zbekiston tarixchilari, haykaltaroshlar bilan birgalikda ish olib boryapmiz. Hozir bunyod bo'layotgan istiqlol majmuasida aks etadigan hurriyat timsoli, Humo qushi 60 metrlik stellada joylashtiriladi. Maydonda shuningdek O'zbekistonning 3000 yillik tarixi gavdalantiriladi.
Ma'lumki, O'zbek diyori o'z tarixida ikkita muhim Renessans davriga asos solgan. Yangi bog'da esa 3-chi Renessansga zamin bo'ladigan omillar ham namoyon bo'ladi. Bog'ning harakatlar strategiyasi yo'nalishlariga monand daraxtning 5ta shoxi shaklida bo'lishi menda katta qiziqish uyg'otayapti. Bir tomonda Sohibqiron Amir Temurning shonli tarixi, ikkinchi tarafda esa buyuk matematik olim Al-Xorazmiy dahosiga xos jihatlar o'rin oladi. Majmuani O'zbekiston mustaqilligining 30 yilligi arafasida ishga tushirishni rejalashtirganmiz. Qardosh Turkiya davlatidan kelib, bog'ni belgilangan muddatlarda o'zbek xalqiga tufa etish uchun o'z hissamizni qo'shib, astoydil harakat qilyapmiz. O'zbekiston xalqiga sunmak için sabırsızlanıyoruz. Yangiçe karış, yangiçe mazmun muhakiyat bilan şekillenip oryotken yangi Uzbekistan bağı. Bu yerdeki har bir cihat özgü xos xususiyatga ahamiyatga ega. Mesela mana bu monument müstakilligimizin 30 yiliga bağışlab barpo etilmoqda. Uning orqa tarafida esa qarib 5000 kishini sig'dira oladigan amfiteatr ham qurilmoqda. Umumolganda mazkur bog' tariximiz, bugunimiz va kelajagimizni bir-biri bilan uyg'unlashtirganligi bilan alohida ahamiyatga ega. O'tmishda ulkan bunyodkorlik ishlar bilan tarixda qolgan daholar ko'p. Ular bog' yaratganlar, inshootlar qurdirganlar, xalqqa manfaat yetkazganlar. Mazkur bog' ham yangi O'zbekistonning tarixidan so'zlaydigan o'ziga xos majmua bo'ladi deyildi muloqotda. Davlatimiz rahbari ushbu bog'ni mamlakatimizning qudrati, oldimizga qo'ygan eng ulug'vor maqsadlarimizning timsoli sifatida yuzaga kelayotganini alohida ta'kidladi. Majmuani sifatli va belgilangan me'yorlar asosida bajarish yuzasidan ko'rsatmalar berdi.